Madorim yo'q, shu bugunda bor yo'q, mana shu yuragimda absolutni bardak, вот так. Kechigina berilgan bu va'dalaring gapirildi prosta dak, unutildi darrov. Yana nima dema, har gal bitta gapingga ishonib yashadim-ku, mana ahmoq sani gapi mana bundoq. Keling endi iltimos, meni kechiring, endi yaxshi yashaylik. Qani endi shu gaplaringda, agarda bo'lganida ayni haqiqat. O'zing yanada o'ylab ko'rgin, ming bora bo'larmidi shu darajada xunuk o'rtamizdagi bu oqibat. Kimda kasofa? Qani o'sha sevgi muhabbat, qani nafosat, bir-birimizga nisbatan dillarimizda yashaydi endida faqatgina nafrat. Bo'ldi yetar, ortig'ini gapirmadim, qisqasini aytganda jonim senga ming rahmat. Zabon shirin, ammo zori jonim mani sinmayapman, axir o'zimga xonadaman. Yanada holati pora huzuri osmoni dilim. Yaxshi yuribsanmi ish qilib, azizim nadomati darni solib qalbimga. Qani endi sani o'shanda uchratmaganimda hozirda hamma narsa bo'larmidi o'zgacha. Yana xudo biladi, balki bo'lardi batar. Bu dunyoning hamma yo'llarida to'la xavf-xatar. Mayli iltimos, mani bitta narsaga ishontirgin. Menga vafodormisan degan savolimga faqat rost javob ber. O'zim ham bilardim, peshonangni ter. Gapir endi, mana qaysi kamchiligim uchun qilding hamma tomonlama yer. Hamma xatolaringni kechirar edim-ku, ammo bunisini kechirmasman zinhor. Zaboni shirin, ammo haliyam hozir. Nima? Kamchiliging bormi? Xiyonat qilishdan oldin xudo bergan kallani ishlatish kerakmasmidi? Asabimga tegma. Hozir sen bilan gaplashganini bilsang, umuman holim yo'q. Yuragimda o'q. Mana endi tegmaman. Butun borlig'imni, yana hamma narsalarimni, nomimni unutganman. Seni esa qalbimdan o'chirib tashlaganman. Ket yo'qol endi, ko'zimga ko'rinma. Bilmasan zo'rsan, nima kimman? Bilmadim qadrimni. Telefoningdagi xatlaringni o'qiganimda ado bo'ldim ajoyib. Bilasanmi shuni? Ularni kimga yozding? Maqsadingga yetishdingmi? Oxir oqibatda bir narsani tushunish ham qiyin bo'ldi. Bo'lmadi mano. Nima bu? Qasmi yo xato? Qasmi yo xato?